Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Xullas qaranglar. Mana shunaqa kabinali skuterlar bo'ladi. Kabinali skuterlarni mana o'zinglar uchun mana shunaqa joylari bor-da. Mana qaranglar, mana chetlari yaxshi germetika bo'lmagan bo'ladi. Chetlarini yaxshi germetika qilib yuborasizlar. Olgan paytinglarda shu narsalarni ko'p hech qanaqani qilmaydi. Kemonning ichida shunka bo'lmaydi. Shunga qilib tashlash kerak. Taqir-tuqurlarni qutulasizlar. Mana ichlari polni shunka bo'lgan mana. Hamma joylar mana. Polni tegini ochib, polni tegini shunka qilib yuborish kerak. O'shanda taqir-tuqur, chaqir-chuqurlardan qutulasizlar. Mana o'tiradigan sidengasini ham shunka qilib yuborsanglar, keyin mana ma'murga ham ochib qilib yuborish kerak mana. Ko'ryapsizlar mana hamma joy shunka bo'lgan. Shunaqa joylarni, tarpetga teglarini mana polni shunka qilib tashlaysanglar, taqir-tuqur, chaqir-chuqurlardan ancha-muncha qutulasizlar. Tomini ham shunka qilib tashlash kerak mana. Qur'atni qilib tomlarni ham shunka qilinsa, orqa taraflari shunkadan keyin ancha yaxshi bo'lib qoladi. Mana bunaqa joylar germetika bo'lmagan bo'ladi mana. Ko'p skuterlarda bo'lmagan bo'ladi. Endi sizlar qilib qo'ysanglar, maqsadga muvofiq ancha yaxshi bo'lib qoladi. Bir xilida bor, bir xilida yo'q, qilinmagan, hammasi har xil. Iloji boricha mana shunga qilib qo'ysanglar ancha ish beradi. Qarab